Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Biz yangi o'yinimizga start beramiz. Bu o'yinimizda bilet narxi 3000 rubl, bilet soni 8630 ta. 5 taga bitta, 10 taga 3 ta qo'shib beriladi. Bir kishiga maksimum 20 ta bilet sotib olish mumkin. 20 ta bilet olsangiz, 6 ta подарка si bilan 26 ta bilet yozib beradi. Do'stlar, bu o'yinimizga qo'yilgan prizlarimiz: 100 dona 500 dollarlik, ikkita 70 ming dollarlik va Mercedes GT63. 2020-yil, do'stlar, dvigateli 4 litrlik, 639 ta ot kuchiga ega. Agar pulini olmoqchi bo'lsangiz, puli ham beriladi. Narxi 150 ming dollar. Do'stlar, bu prizlarimizdan tashqari boshda sotilgan 5 ta biletlar uchun ham отдельный sovg'alar bor. Sovg'alarimiz 10 ta 10 ming rubllik, 20 ta подарочный bilet va Ilhomjon Pardayev prizi. Uni shartlari oddiygina. Mana shu o'yinga hozirdan bilet olsangiz, biz boshda sotilgan 5 ta biletlar orasida o'yin o'tkazib, o'z sovg'alarimizni topshiramiz. 500 talikda qatnashgan biletlar katta o'yinda ham qatnashadi. Sizda bitta emas, ikkita shans. Do'stlar, bilet xarid qilish uchun telefon nomerimizni qoldiramiz. +7 929 512 45 45 nomerda сохранить qilsalaringiz, WhatsApp, Telegram, Imo bor. Xohlaganingizdan karta nomerlar kerak deb yozsangiz, karta nomerlari tashlab beradi. Rossiyadan kartalar qo'yilgan, O'zbekistondan karta, Tojikistondan karta qo'yilgan. Sizga qaysi davlat banki qulay bo'lsa, o'shanga 3000 rubl o'tkazib, chekini jo'natsangiz, bilet yozib beradi. Eslatib o'taman, do'stlar, bilet narxi 3000 rubl, bilet soni 8630 ta. 5 taga bitta, 10 taga 3 ta bilet qo'shib beriladi. Prizlarimiz 100 dona 500 dollarlik, ikkita 70 ming dollar va главный prizimiz Mercedes GT63, 2020 yil, dvigateli 4 litrlik, 639 ta ot kuchiga ega. Agar pulini olmoqchi bo'lsangiz, puli ham beriladi. 150 ming dollar. Shu bo'ladigan o'yinimizda hammaga omad.